Qo'yayotgan videolarim qo'shni do'konga ham foyda bo'layotgan bo'lsa, men xursandman. Kingston Ceramics. Orqa fonda reklama bo'lib ketyapti. Xullas, do'konimga kelsanglar, 60 ga 120 razmerda allambalo ko'rinishli keramogranitlardan tortib, gulli декоративный zonaga ishlatadigan Xitoyda ishlab chiqarilgan keramogranitlar, 60 ga 120 razmerli O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan oniks ko'rinishli, chaqmoqli, однотонный keramogranitlar, глянцевый lari, zarli, zarsiz variantlari, матовый ko'rinishli, karvin effektli, yog'och ko'rinishli, tosh ko'rinishli keramogranit mahsulotlari, 60 ga 60 razmerda polga teriladigan матовый, глянцевый kafel mahsulotlaridan tortib, 30 ga 60 razmer bruschatkani o'rniga terilayotgan keramogranit mahsulotlari, kafelga aloqasi bor зажим, двухкомпонент fuga, gidroizolyatsiya traplari har xil variantlaridan do'konda bor. Kingston Ceramics 28-do'konni ro'parasida joylashgan Yangi jome savdo markazi 2-5 do'koniga kelaverasizlar. Hammanglarni kutib qolaman.